Bugun ba'zi tasavvufni eshitishni xohlaysizmi? Yo'q, bugun tasavvuf haqida gapirmaymiz va ruhlarni ham ko'rsatmaymiz. Sizlar uchun yanada yaxshiroq narsani tayyorladik. Dinozavrlarni bugungi kungacha yashashlari mumkin deb o'ylaganmisiz? Bu juda qo'rqinchli va hech kim haqiqiy deb o'ylamaydi. Lekin ba'zi odamlar dinozavrlarni kamera tasvirlariga tushirgan. Bu tasvirlar soxta yoki haqiqiy ekanligini sizlar hal qilasiz. Video haqidagi fikrlaringizni kommentarda yozib qoldiring hamda videoga like bosish esingizdan chiqmasin. Biz sizlarga video kameraga tushgan bir qancha dinozavrlarni e'tiboringizga havola etamiz. Demak, mo'jizaviy dunyo taqdim etadi. Velociraptor o'rmonda. Birinchi bor video 2016-yilda bizga Kanadadan kelgan. Ha, sizlar bu mamlakatda hech qanday ajoyib narsa bo'lmaydi deb o'ylagandirsizlar. Mana sizlarga isbot. Kanadalik fotograf qiziqarli kadrlarni suratga olish uchun o'rmonda aylanib yurgan payt qandaydir g'orni ko'rib bir necha soniyaga to'xtadi. Fotograf yaxshi mutaxassis emasligidanmi yoki fotoapparatni yangi xarid qilganmidi? Fotograf fotoapparatni yoqib, tiniqlashtiraman deb bexosdan videoga olish tugmasini bosib yubordi. Biroq bu uni tasvirga olgan narsasidan ko'ra ahamiyatga ega emas. E'tibor bering. G'orning og'zida nimanidir sharpasi ko'rindi. Ha, bu tushunarsiz ko'rinishga ega bo'lgan sharpa tez kamera obyektidan o'tib, chakalakzor tomonga g'oyib bo'ldi. Ba'zi bir ishonuvchan tarmoq foydalanuvchilari Velociraptor ekanligini tan olishdi. Agarda sizlar dinozavrlar haqida yaxshi ma'lumotga ega bo'lmasangiz, bunda Yura parkiga sayohat filmini tomosha qilishingizni tavsiya qilaman. Pterodactyl. Kanadadan janubroqda Agayo shtatida ham qadimgi reptiliyalar saqlanib qolgan. Shulardan biri o'z ishi bilan ketayotgan yo'lovchining kamerasiga bexosdan tushib qoldi. U odamga bu narsalarning guvohi bo'lishi ayoliga ham keltirmagan. Lekin u qay ko'z bilan qarasinki, dala yoqalab uchib ketayotgan ajabtovur bir mahluqotga ko'zi tushdi. U qushdan katta, samolyotdan kichkina, hech qanday super qahramonlarga ham o'xshamas edi. U qarab turib Mel davri filmidagi Pterodactylni ko'rdi. Ha, bu o'sha qanotli yirtqich edi yoki shunga o'xshash maxluq. Boshida yakka shoxli. U uchib ketayotib kameraga qaraganday bo'ldi, lekin bizga noma'lum. U kamerani ko'rib qay holatga tushgan? Trix. Bu video 13 soniya davom etadi. Bu video tasvir o'ta sifatsiz bo'lishiga qaramay, unda chakalakzor orasida bir katta narsa qimirlayotgani ko'rinib turibdi. Hozir u kallasini ko'taradi. Ana endi ko'rib turganingizdek, bu o'sha tiranozavr. Qandaydir sabablarga ko'ra bir paytlar hammani qo'rquvga solgan yirtqich beozor hayvonlardek o'tlab yuribdi. Bu ajoyib holat, balki u modaga qiziqib, vegetariant bo'lib qolgandir. Eng yomoni, u kallasini ko'tarib, kameraga qarayotgan vaqtida kamera o'chib qoldi. O'ylaymizki, operatorga hech narsa qilmadi. Velociraptor Rossiyada. Agar siz dinozavrlar faqat Shimoliy Amerikada bo'lgan deb o'ylasangiz, unda biz sizlarni taajjubga solamiz va navbatdagi videolarni namoyish etamiz. Bu tasvir Rossiyada olingan. Bunda barcha narsalar to'liq va aniq olingan. Tasvir sifatsiz va oq-qora bo'lsa ham, bunda uzun oyoq, uzun dumli yugurib ketayotgan maxluq tasvirga tushirilgan. Bu nima deysizlarmi? Bu albatta dinozavr. Endi kamera nima uchun bu yerga o'rnatilgan deb savol bermoqchimisiz? Bu tushunarsiz, balki qandaydir harbiy eksperiment uchundir. Unda harbiylar Trixdan foydalangan bo'lishardi, chunki unga pulemyot o'rnatsa bo'ladi. Meksikadagi qorong'ilik. Bunday monstrlarni tasvirga olish uchun eng qulay vaqt bu qorong'ilik. Mana bu tasvir u Meksika o'rmonlaridan birida olingan. Bunda o'ta katta baland bo'ylik, uzun dumli maxluq tasvirga tushirilgan. Bu tasvir ujas kinolar uchun ham to'g'ri keladi. Lekin siz o'z uyingiz oldida bu maxluqni ko'rsangiz, qay holatga tushasiz? Albatta, bu romantik komediya filmlardagi holatga o'xshamaydi. Kelinglar endi video tasvirga qaytamiz. Ana u bitta dinozavrni ko'ryapsizmi? To'xtang, u bir emas, bir nechta ekan.
Biz ikkita deb o'ylayapmiz. Balki yomon ekologiya natijasida velociraptorlar uzun bo'lib ketishgandir va to'r oyoqlab yugurishni o'rganishgan ko'rinishadi. Dinozavr o'tdi. Yana bir video 2016-yilda internetga chiqqan. Bu video kunduz vaqtda olingan. E'tibor bering, kechki payt emas. Bu videoning sifati ham yaxshi. Xursand bo'lishga shoshilmang, hatto tasvirning sifati ham va quyosh nuri ham dinozavrga berkinishga xalaqit bermadi. Mana u ko'ryapsizmi? Qandaydir hovuz tarafga yugurib ketyapti. Yaxshiroq qarasangiz, katta choqli va yashil rangli reptiliyani ko'rasiz. Velociraptor va tungi ko'rish kamerasi. 2016-yil dinozavrlarning tashqi ko'rinishlariga boy bo'ldi. Bu global isish sababli bo'lishi mumkin. O'tgan yilda oktyabrda AQSh o'rmonlarida tushgan video internetga chiqdi. Tungi ko'rish kamerasi velociraptorni tasvirga oldi. Bu tezkor dinozavr ko'p bizga uchrashyapti, lekin ular tugaydigan turlardan. Bu dinozavr tez kameradan o'tib ketdi. Yaxshilab e'tibor bering, lekin nimaga kamera o'rmonda o'rnatilgan, bu tushunarsiz. Kichik dinozavr dala hovlida. Hammaga bu holat tanish. Odamlar dala hovlisiga borganda kechki kuzgi va o'tgan yozda qolgan kerakmas narsalarni ajratishadi. Bu ish siyonkasiz bo'lmaydi, shuning uchun ular kamerani yoqadi. Har tarafga qarashadi, nimadan boshlasam ekan deb. Va bir kichkina maxluqni bexosdan kamera tasvirlariga tushirishadi. Yo'q, bu mushuk emas. Bu tulki ham emas. Quyon ham emas. Qo'shnini jiyani ham emas. Bunda eng haqiqiy dinozavrni ko'rasiz. Lekin bu nimagadir kichkina va kichkina multfilm qahramoniga o'xshaydi. Bilasizlarmi, shahar chekkasida uylar shunaqa g'alati joy. U yerlarda har narsa bo'lishini kutish mumkin. Tarixiy kalta kesak g'oyib bo'ldi. Qandaydir plastik kanistr ichiga qochib ketdi. O'rmonda yugurish. Ba'zida kunduz-kunda o'rmonda yoki chiroyli joylarda aylanib yurgan paytingizda bularni kamera tasvirlariga tushirishni istab qolasiz. Masalan, videoga olib, Instagram tarmog'iga joylash uchun. Videoni muallif ham shu ish bilan band edi. Telefonni o'rmon orasida chiqardi va kameraga ajoyib maxluqni suratga oldi. U maxluq tez video muallif oldidan yugurib o'tib, chakalakzorda g'oyib bo'ldi. Operator uni dinozavrga o'xshatgan. Ovozi ham dinozavrga o'xshadi. Lekin u qaysi turdagi va uni boshida nima biz aniqlay olmadik. Dinozavrlar yo'ldan yugurib o'tishyapti. Sizlar mushuklarni yaxshi ko'rasizmi? Kim ularni yaxshi ko'rmaydi? Kichkina kuchukni-chi? Kichkina quyonlarni-chi? Va boshqa hayvonlarni bolalarini-chi? Hamma biladi, kichkina hayvonlar rosa yoqimtoy bo'lishadi. Kichkina yoqimtoy hayvonni ko'rganimizda u hayvonni erkalatgimiz va silagimiz keladi. Biz bu videoni aynan sizlar uchun topdik. U videoda bir nechta kichik dinozavrlar yo'ldan yugurib o'tib ketishadi. Rosa kuldirib o'tib ketishadi. Boshlarini qimirlatib, eng oxirgi yo'ldan o'tayotganini esa oyisi olib ketadi. Bu video haqiqiyga o'xshamaydi. Biz uni bir necha marotaba ko'rdik va to'xtata olmayapmiz. Qadrdon muxlis, sizga eng qiziqarli videolarni taqdim etdik. Videolar haqidagi fikrlaringizni kommentlarda yozib qoldiring va Mo'jizaviy dunyo kanaliga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.